Mehmonlar, o'rinlarimizdan baralla turgan holda chiroyli olqish qarsaklaringiz ostida davramizga kelin kuyovni taklif qilamiz. Marhamat, to'ylar muborak. egallashingiz mumkin. Marhamat, to'ylar muborak. Assalom to'yxona, salom to'yxona. Salom aziz do'stlar, go'zal koshona. Bugun senda to'ydir, keldik poyingga. Qayda bo'lmay xalqim, mehring jonimda. Quvonchdan ko'zlarim porlaydi bugun. Mastona so'zlarim yangraydi bugun. O'tganlar ruhlari qo'llasin bugun. Sizni qutlab keldik, to'ylar muborak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan hurmatli mehmonlar hamda mezbonlar. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Mana bugun 16 Temmuz 2021 yil Istanbulning Venus to'yxonasida Niyozovlar, Sherbayevlar xonadonida ajoyib to'y. Xonadon sohibi sohibalari o'zlarining adab ikromi bilan voyaga yetkazgan, oq yuvib oq taragan mana shu sizu bizni ko'zimiz o'ngida kuyov Bekzod, kelin Chinor xonlarning bugun baxt to'ylariga, visol oqshomiga, nikoh kechasiga tashrif buyurdik. Hurmatli aziz mehmonlar, qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin, xush kelibsizlar deymiz. Niyozovlar, Sherbayevlar xonadoniga to'ylar muborak bo'lsin. Muboraklar bo'lsin boshlagan to'ylaringiz. Jubba tipli ko'shkay uylaringiz. Mudoma izzatda, azzatda o'tgay umringiz. Gulboy aka, Ayna Jonova, to'ylar muborak bo'lsin. Sherboy akamizga, Oysulton opamizga ushbu to'ylar qutlug' bo'lsin. Qutlug' bo'lsin bu to'ylaringiz. Jannat gulzoridek joylaringiz. Orzulab qilgan to'ylaringiz, orzuli to'ylar yana bir bora Oynajon opamizga, Gulboy akalarimizga, Sherboy akam, Oysulton opamizga qayta-qayta ushbu to'ylarni muborakbod qilamiz. Bugun mana shu to'yga kamar basta bo'lib turgan, bellarini mahkam boylab turgan doyijonlarimizga, amakilarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Amma desa jonim deb turgan, yetsa shu to'ylari molim, yetmasa jonim deb turgan ammajonlarga to'y muborak bo'lsin. Xola desa podalashib keldilar. Xola xola desa yana to'lib toshib keldilar. Xolajonlarimizga ham ushbu to'ylarni muborakbod qilib qo'yamiz. Sira ko'ngillaringizda qolmasin armon. Yolg'onchi dunyoda uzoq bilan surgaysiz davron. Sizlarga yor olsun Urshoyu Mardon Hazrati Polvon. Xush kelibsiz aziz mehmonlar. Barchangizga ushbu to'ylarni yana bir bora muborakbod qilib qo'yamiz. Bugungi to'yimiz sababchisi kuyov Behzodbek, kelin Chinaraxon. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir-birlaringizga yarashib turgan bo'ylaringiz muborak bo'lsin. Kuyov Behzodbek, mana bugungi kunda Istanbulning ajoyib bir to'yxonalarida kuyovlik libosiga ega bo'lgan ekansiz. Avvalambor o'zingizga, jismingizga yarashib turgan kuyovlik libosingiz muborak bo'lsin. Yoningizda oy parchasi Chinara ismli yor kelin sizga muborak bo'lsin. Kelin oyim, kelin xonim Chinaraxon, baxtli bo'ling. Mana bugungi kunda oq libosli, oppoq libosli kelinlik libosiga ega bo'lgan ekansiz. O'zingizga, jismingizga yarashib turgan kelinlik libosingiz muborak bo'lsin. Yoningizda arslon parchasi Bekzod ismli sizga yor muborak bo'lsin deymiz. Men sizlarga Allohdan baxt, baxtdan taxt, taxtdan boshlaringizga oltindan toj, ishlaringizda rivojlanib qolar ekanman. Mana shu Istanbulda bo'lsin, Turkmanistonda bo'lsin, hamma havas qiladigan ajoyib yosh kelin-kuyov oilalardan biri bo'lgaysizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Xonadon ahliga to'ylarni muborak qilar ekanmiz. Quda-qudag'aylarga ham ushbu to'ylar muborak bo'lsin. Qudachilik ming yilchilik bo'lib, mana shu qudalar xonadoniga Oysulton opamiz qo'shasindan oltin beshiklarni, oltin belanchaklarni olib borganda nabiralar bo'libdi deya kelib, ko'z oydinlar aytib o'tirish barchamizga nasib qilsin deymiz. Oysulton opa, marhamat, keling yonima. To'ylar muborak bo'lsin ammalar. Oysulton opa, man aytaman size göz aydınlı qudalar, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Bugun mana shu xonadonga qarang azizlar, boshlariga oq harirdan ro'mol solib, boshlariga oq harirdan ro'mol solib, qutlu xonadonga humo bo'lib, ibo bo'lib, baxtli taxtli kelin keldi. Man aytaman sizlarga göz aydınlı, gözleriniz aydın, qutlu qadamli kelin to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Endi shu kunlarga yetkazganiga shukronalar aytib, hurmatli aziz mehmonlar, bu dunyodan o'tganlarni yod aylab o'tsak, o'tganlarni yod etmoq sizu bizga farz. Ana shu farzni ado etmoq har birimizga qarz albatta. Shunday ekan, bu dunyodan o'tganlarni ruhlari shod bo'lsin, yotgan yerlari yaxshi bo'lsin, joylari jannat makon bo'lsin deymiz. Albatta bugun har ikkala sulola shu kunlarga yetdilar, yaxshi niyatlar qildilar. Istanbulning ajoyib bir Venus to'yxonasida mana shu yoshlarning baxtlari uchun chiroyli to'kin dasturxon yozdilar. Keling endi hurmatli aziz mehmonlar, mana shu to'y davrasini ochiq deb e'lon qilsalar, man davramizga hurmatli aziz insonlarimizdan, mehmonlarimizdan Ko'paysin akamizni man davramizga taklif qilaman. Mana shu to'y dasturxonini, to'yimizni ochiq deb e'lon qilib bersalar. Marhamat Ko'paysin aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum uzak kelgan mehmonlar, Turkmaniston va Turkiyadan kelgan mehmonlarimiz. Bu to'yimizning sababkorlari kuyovimiz Bekzod bilan kelinimiz Chinoraning sababkorlari bor. Baxtli bo'lsin, hamisha bizlardan bizlardan imom Husayn sog' salomat bo'lsin, ota-onasiga vafoli bo'lib, hamisha uzoq qilib, shundan to'yimiz ochiq turgan bo'ldi. Katta rahmat Ko'paysin aka, to'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, mana aziz insonimiz, ulug' insonimiz o'zlarining chiroyli to'y tabriklari bilan to'y davrasini ochiq deb e'lon qildilar. Marhamat, mana shu oldingizga tortilgan ovqatlardan yeb ichib mazza qilib o'tiraverasizlar. Sizlarga yoqimli ishtaha tilagan holda biz to'yimizni davom qildiramiz. Hurmatli kelin-kuyovni o'z o'rinlariga o'tirishlariga ruxsat beramiz. Baxtli bo'linglar. Hurmatli aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar, bugun sizlarning xizmatingizda bilasizlarki, san'atkorlarning niyati yaxshi, to'ylar bo'lsin deymiz. Hammalaringizni xonadoningizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Biz bizga o'xshagan san'atkorlar xizmatingizda bo'lsin. Bugun mana shu chiroyli to'yimizni o'zlarining chiroyli, jonli, jozibador ovozlari bilan Turkmanistonimizning ko'zga ko'ringan ajoyib yosh iste'dodli san'atkorlarimizdan Otabek Xolmirza Ergashev ukamiz ham tashrif buyurganlar. U ukamizni ham san'atlaridan bahramand bo'lasizlar. Ha, endi kelalim mana o'zimga. Manam keldim Xorazm degan yerdan mehmona. Manam keldim Xorazm degan yerdan mehmona. Sifatlik bilan iymona. Uylaringiz bo'laversin hamisha to'yxona nurxona. Ana endi sizni xizmatingizda Xorazmlik Orzuxon kaminai kamtarim xizmatingizda bo'lamiz. Marhamat san'atkorlar, Otabek Xolmirzayev. Rahmat Orzuxon, Allohdan baraka. Avvalambor xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Bekzodjon ukam, tabriklayman. To'ylar muborak bo'lsin. Inshaalloh endiki beshik to'ylarda ham xizmatlar nasib etsin. Rahmat. O'zimizni ustoz san'atkorlar qo'shiqlardan aytib berishga harakat qilaman. Xatolar bo'lsa, avvaldan uzr tilayman. Harakat. Ayamaz bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Ayamaz bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotmadi. Kulgandim yig'ladilar, sevgandim aldadilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Ortimdan g'iybatlab gap sotdi, hayronman kim do'stu kim dushman. Baridan charchadim bosh qotdi, do'stlarga osh bersam tosh otdi. Ortimdan g'iybatlab gap sotdi, hayronman kim do'stu kim dushman. Baridan charchadim bosh qotdi, kulgandim yig'ladilar, sevgandim aldadilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmayib, qachondir qulashib poylaydi. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmayib, hamma vaqt kulishim poylaydi. Kulgandim yig'ladilar, sevgandim aldadilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Hey, yashashni o'rgatdilar. Ko'zlaring nega olib qochasan? Sevgi shuncha azobmi, yuragimni yoqasan. Sog'inimim ko'rmasam, hijroningda endi yor, yagonamsan go'zal. Go'zalim, sevgilimsan sen dildor, yagonamsan go'zalim, sevgilimsan sen dildor. Yor deya kulayman, qo'shiqlarim sen uchun, oshiqligimga sanam, ishonmaysan sen uchun. Yor deya kulayman, qo'shiqlarim sen uchun, oshiqligimga sanam, ishonmaysan sen uchun. Visolingga bo'lsa taqdir ekan ko'rarman, faqat sen yig'lama yor, sog'inimim ko'rmasin hijroningda endi yor. Yagonamsan go'zalim, sevgilimsan sen dildor, yagonamsan go'zalim, sevgilimsan sen dildor. Yor deya kulayman, qo'shiqlarim sen uchun, oshiqligimga sanam, ishonmaysan sen uchun. Yor deya kulayman, qo'shiqlarim sen uchun, oshiqligimga sanam, ishonmaysan sen uchun. Oshiqligimga sanam, ishonmaysan sen uchun. Yor deya kulayman, qo'shiqlarim sen uchun, oshiqligimga sanam, ishonmaysan sen uchun. Yarashgan qandil bo'yingga, do'stlaring kelibdi sening uyingga. Baxt nuri sochilsin seni yo'lingga, baxtli bo'l kelinchak bir umrga. Orzular aytaylik, qo'shiqlar aytaylik, sizlarga baxt tilab bu to'y kechasi. Orzular aytaylik, qo'shiqlar aytaylik, sizlarga baxt tilab bu to'y kechasi. Bu to'y kechasi ochilsin siz kabi gulchasi, muloyim shamollar sochingni silab, baxtli bo'l kelinchak bir umrga. Orzular aytaylik, qo'shiqlar aytaylik, sizlarga baxt tilab bu to'y kechasi. Orzular aytaylik, qo'shiqlar aytaylik, sizlarga baxt tilab bu to'y kechasi. Yursam ham seni yoningda go'zal yor. Sevganimni aytolmayman, o'y bosib o'ylanaman, kecha kunduz qiynalaman go'zal yor. Kunlar tushdi boshimga, yursam ham seni yoningda go'zal yor. Sevganimni aytolmayman, o'y bosib o'ylanaman, kecha kunduz qiynalaman go'zal yor. Xohlasang men qul bo'layin, bog'ingda bulbul bo'layin, sen Layli men Majnun bo'layin. Xohlasang men qul bo'layin, bog'ingda bulbul bo'layin, sen Layli men Majnun bo'layin. Sen Layli men Majnun bo'layin. Sabrım, toqatim qolmadi, sendan bir xabar bo'lmadi go'zal yor. Yor sening qora ko'zingni, bir ko'rsam oyday yuzingni, qurbon qilayin o'zimni go'zal yor. Sabrım, toqatim qolmadi, sendan bir xabar bo'lmadi go'zal yor. Yor sening qora ko'zingni, bir ko'rsam oyday yuzingni, qurbon qilayin o'zimni go'zal yor. Xohlasang men qul bo'layin, bog'ingda bulbul bo'layin, sen Layli men Majnun bo'layin. Xohlasang men qul bo'layin, bog'ingda bulbul bo'layin, sen Layli men Majnun bo'layin. Sen Layli men Majnun bo'layin. Ko'nglingdan o'tsam o'tmasa, qo'lingdan tutsam tutmasa, vaslingga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Ko'nglingdan o'tsam o'tmasa, qo'lingdan tutsam tutmasa, vaslingga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylama, bir shirin, bir shirin seni o'ylama, bir shirin, bir shirin seni o'ylama, bir shirin, bir shirin seni o'ylama, bir shirin. Seni deb yashayman dunyoda. Chorani bo'lmas, bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kelar. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kelar. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yelkendek taşları aslan, bu azaplar qo'ygan bu aman. Yelkendek taşları aslan, bu azaplar qo'ygan bu aman. Seni sandım yaman, seni bugün görmesem olmaz. Tüm seni sandım yalan, seni bugün görmesem olmaz. Seni bugün görmesem olmaz. Belki quyosh kular ertaga, ochiladi gullar ertaga. Balki quyosh kular ertaga, ochiladi gullar ertaga. Nima bo'lsa bo'lar ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Nima bo'lsa bo'lar ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Uzun tunlar bunchalar mavsum, mazlum kunlar bunchalar zum. Uzun tunlar bunchalar mavsum, mazlum kunlar bunchalar zum. Ertaga yashashim uchun seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Men ertaga yashashim uchun seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Nazını göreyim evi, Gürgenlerimi maftun etken nazını göreyim evi. ekan bu, kim ekan, kim ekan bu, kim ekan, kim ekan bu, kim ekan? Uzoqdan bilmaydilar bu kim ekan, hamma yuziga termular bu kim ekan? Nazar solgan edim mana o yuziga. Chanos ko'zing kulib turgan bu kim ekan? Chanos ko'zing kulib turgan bu kim ekan? Kim ekan, kim ekan, kim ekan bu, kim ekan? Kim ekan, kim ekan, kim ekan bu, kim ekan? Kim ekan bu? Onamizdan yuragi bilan mana shu davramizda man davramizga Olmajon xolamizni taklif qilaman. Marhamat, ismlari chiqqan xolajonlar, ammajonlar, asta-sekin mana shunday davramizga kelasizlar. Olma xolamiz, keling. Gulmira xola, Olmajon xola, Gulmira xola, marhamat, keling, to'y muborak bo'lsin. Neredasiz Gulmira xola? Keling, to'ylar muborak bo'lsin. Keling, kuyov muborak bo'lsin. Lola kelinayimiz bor ekanlar, Lola. Marhamat, keling, to'y muborak bo'lsin. Barlar musiqamiz da var. Hani şimdi isimlarni o'qiymiz, ana undan keyin to'ylar muborak qilamiz. Ismlari chiqqan xolalar Olmajon, Gulmiraxon, Lola, Nurik oshnamiz. Nurik aka, marhamat, keling. Xolidaxon, Xolidaxon, marhamat. Mehrisoxon, Jumagul opa, Nazira, marhamat xolalar, ammalar. Nazira opa, amaki marhamat, amakisi bilan, dayimiz, pochchamiz bilan. Lolaxon, marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Askar oshnamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Bogdan opa, klasslar. Anarjon xolamiz, yangamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, ismlari chiqqan amma xolalar, kelinglar. Ra'noxon chichamiz. Opa, klassdosh, keling. Anargul xola, yangasi, marhamat, to'y muborak. To'ylarim kelin muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin. Marhamat, xonadon sohibi, sohibalari, priz olgan yangalar, xolalar, to'ylar muborak. Mübarekler bulayakın toyunuz, mübarekler bulayakın toyunuz. Cübbetli köşke eyvan çayınız, cübbetli köşke eyvan çayınız.